Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammamga. Mahallakom kanaliga xush kelibsizlar. Ko'pchilik so'ragan so'rilar narxlarini juda ham ko'pchilik so'radi. Anchadan beri video qo'ymayapman. Sababi ko'pchilik ayrim sabablarga ko'ra nima ham qila olmayapmiz videolarda. Endi so'ra, uglevod mebel shunaqa narsalar so'rashdi. Bugun mana bozorga kelib, xudo xolasa Andijonda Jahon bozorida mebellarimizni chiqarishni boshlaymiz. Inshaalloh nasib. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Birinchi o'rinda ismingiz so'rab olsam? Meniki Jasurbek. Jasurbek aka, hop. Tursanglar, shu so'rni ko'rsatsam. Nechiga necha bu? 2.5. 2.5 materiallari. Materiallari to'rt oyog'i yong'oq, bu yog'i sasli. Gullar ham anaqa. Mana qanday? Ko'pchilik xohishiga ko'ra. Yo, bo'ldi, yetmay qoldi. Qancha ekan shu? 2.5 ekan. Bu taxtalar. Narxi qancha deyapsizlar aka? Bularni 3 million deyapsiz, o'tib beramiz. 3 million o'tib berdilar, kami bor degan. Shunday, keyingisiga o'tdik. Bittasida videoni boshlab oldik, shartmas cho'zib yurish. Bunimiz oyoqlari xuddi shundan ekan-a? Xuddi shundan. Guli. So'lg'on bir xil. 220-270, bular 8 kishilik. Ha, 8 kishilikmi? Bu necha kishilikda kichkina? Bular 6 kishilik, 2.5. Bular 8 kishilik, 220. Rangi hamcha boshqacha, chiroyli gullari bor. Hozir mana undan ham bor ekan. Narxini aytib o'tamiz, lekin. Xo'p, nimami? Sasna yong'oq dedingizmi? Sasna, atrof sasna bo'ladi, to'rtta oyog'i yong'oq bo'ladi. Yong'oq bo'ladi. Bundira ham qo'yib beraman sana. Qo'shimchami yo ichidami? Qo'shimcha ham qo'yib beraman. Kelishib yo'q holatda bo'lsa bor. Mana gullarni ko'rishinglar mumkin. Chiroyli qilib ishlashgan. 8 kishilik. Narxi qancha deyapsiz aka? Qoch turinglar bolalar. 3 million kami bor deyapsiz. 3 yarim million kami bor? 3 yarim million olsam kami bor. Mayli. Bunisi yana ham kattaroqmi, bir xilmi? Monolari kattaroq. Bo'ldi, ahollari bilan. Allah'a bilmem. 3.5 milyon yaka vermiş şunu. 8 kişilik. Razmeri bir kıl ha bunu ya mı? Razmeri ha. Kolları bilen ha. Şunu şöyle bakayım. Ha, yolumuz tar. Şu için köpçeli etmesin. Zor odan aldık. Zor odan sönke kıbbomeyi de. Çünkü onlar bilan 3.5 million ha bu? Ha, 3.5 million. Endi bu yerda mana kattaroq bor ekan. 10 kishilik. 10 kishilik bu. Ha. Gullar ha. Ochmay qo'y, ochmay qo'y. Yong'oq odam bu. Polni ustimi, oyog'ini? Oyog'i yong'oq, bu yog'i mana shunaqa silim gul. Nima deymiz? Silim gul. Silim gul? Ha, ha, gulning nomi. Tak sasna? Ha, sasna. Nechi kishilik bu? Bu 10 kishilik. 10 kishilik. Xonlari bilan hisoblanadimi endi aytganlar siz? Xonlari bilan. Bu kishi nechiga necha bo'ladi 10 kishilik? Ular 10 kishilik 2.5-3 metr bo'ladi. 2.5-3 bo'ladi. Ko'rishinglarmi oyoqlari? G'ildiragan ham qo'yib beringlar da, agar bo'lsa, kelishsa. Narx qancha deyapsiz? Bularda aka 4.5 million deyapsiz. 4.5 million. 4.5 million. Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda yurgan akalarimiz, opalarimiz so'rashyapti. O'zbek so'mini yaxshi tushunmaymiz. Shuning uchun dollarga xatya bitishyapti. Endi 100 dollarimiz 1 million 75 ming so'm. Endi hisoblab ola olasizlar. 200 dollar bo'lsa 2 million 150 2 million 160 ming so'm bo'ladi. Shunaqa hisobga ola olasizlar. Hozir pastim 1 million hisobidan 100 dollarni hisoblasak ham buyog'i chiqarilaveradi. Endi xomshod 4.5 million dedizlar buni. Buni bizdan tushundanmi? Razmeri shundan, lekin guli boshqacha ekan aka. Bular ruchno o'yilgan. Ha, qo'lda o'yilgan. Qo'lda o'yilgan bular. Mana gullarni ko'rsatsam. Xona bilanmi? 5 million so'm bu. Xona bilan 5 million. Xonsizchi. Xona shu 500 ming chiqaradi. 4.5 million. Tushunarli. Xona bilan salkam 480 dollar atrofida, 490 dollar atrofida bo'lar ekan endi. Xomshod, dollarda so'raganlar.
Nimami sasna? Yo'q, oyog'i yo'q. Oyog'i yo'q, bu yog'i sasna. Pulni hammasini shunaqami? Shunaqa bo'ladi, ha. Yana qanaqadir boshqa material? Chinor, qayra qoshlar ham bor. Bormi? Ha, shunaqa bo'ladi. Sasna yaxshimi, chinor yaxshimi? Yong'oq chinori yaxshi, qatta material. Ha, qatta material ularni. Munimizchi endi ochig'i bor ekan. Oddiyroq fason ekan, ha? 3 million so'mga qilib beramiz, ha. 2.5 million. Nechiga necha bu? Razborli yig'ishtiriladi, qoqib tahlil beradi. Bu 2.5-3 bir xil razbor. Mashinalardan chiqadi razborli. Ha, yig'ilib, robot bundan qilgandan keyin. Qancha narxi? Ularni 3 million so'mga qilib beramiz. 3 million. Xo'p. Bunimiz, keyingisi sizlar ko'rsatib o'tsam, qarashmang. Bu versatil fason. Bu shulamiz. Bu ham yong'oq, sasna. Bu yog'i sasna. Gullariga nihoyat zo'r o'yilgan. Nimami? Kompyuter o'yganmi buni? Ha, ha, bular kompyuter. Nechi? Bu 2.5-3 metr bu. 2.5-3. Ha. Например, 4.5 million atrofidami bu ham yo'q. Bunisi 4 millionga qilib beradi. 4 millionga qilib beradi. Besachi. Kompyuter. Kami bo'ladimi bulardagi? Men so'rasam, endi aloqa kelishamiz, ha, aloqa chiqsa, kelishamiz. Ha-ha. Tushunali. 4 million qilib berilar ekan. Xo'p. Munimiz so'ra yana naqa gullik. Bo'l, qo'y, ochmay, ochmay, mashinani ko'rsatib qo'ysam, bari. Biz ko'rinyapti. Bu ham 2.5-3 mi? 2.5-3 mi? Bu ham yong'oq, sasna. Bu yog'i sasna. Nech pul bu? Bular ham mana shundan bir xil 4 million so'm qilib beramiz. Mana poli oqlarda 4.5 million qilib beramiz. Nima gap? Poli oq. Tog'i kam bo'ladi, trafaret qana qilib. Ha, mana rang yop foradi deng tog'larni. Ha. Shunali. Bu ham 2.5-3 ha? Bu ham 2.5-3. Gullar, ko'rishdan so'ng bu mana oylik. Laklab silliq qilib qo'ygan ekan. 4.5 dedingiz ha? 4.5. Bunimizchi? Bular ham mana shunaqa silliq fason gladki deb beradi, silliq mana. Tutog'i yo'q narsada bu. Kompyuterda ham? Ha. Yo'q, bunisi monolar uchun mononis kompyuter. Ha, to'rtta guli kompyuterda o'yladi. Ha. Shunali. Turshilarni kim gullardi? Qilib. Bu ham 4 million atrofida bo'lishi kerak, adashmasam. 2.5-3 razmerdagi. Bu ham mana shu narxdami? Ha, bular ham 4.5 million so'm. Ha, 4.5 million. Bunimizchi kichikroqmiz. Kichkinarog'i aka, bularda asha 3 million qilib beramiz, aka. Nechiga-necha bu? 2.5-3 bir xil razmer. Faqat mana o'rtadagi panjarasida farqi bor mana unda. Mana hisob bo'ldi, mana shunaqa. Endi million qilib beraman. Ha. Oyoqlari ko'rsinglarmi? Xo'p. Hozir shu aka. Sizdanmi? Xo'p, mana keyingi jangda eng zo'r bozor oldi so'rlaridan ekan. Uzatish bo'yicha 2.5-3 dedi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Siz ham o'rta deb o'ylagan. So'ragan narsa. Bu sayt orasida. Mana, barakasini bersin. Xo'p, rozi bo'ling. Xo'p, xo'p, xo'p. Mana bu. Xo'p, mana aka materiallar nimadan buni? Materiallari bularki ham to'rtta yong'oq, bu yog'i sasna. Sasna? Bu shuni qo'llaymiz. Bu necha biri? 80 ham, 90 ham chiqadimi? O'n oyog'i bilan 90. Ha, oyog'i bilan 90 ha demak. 2.5-3 ha bu ham? 2.5-3. Qonlari bilan. Skamekasi ham bor. Skamekasi ham. Ha, bo'ldi, tushunali. Oldi qotdi, mana yetkada endi? Ha, shu yetga qo'yiladi. Ha, tushunali.
Ne pul yapsınlar bunlar? Bunu 12 milyon da yapsın kendini kudurayım. 12 milyon kendini bak. Ha şunu öyle. Bunu olay. Bulmasam. Sorular bizim aklımızdaki yeter. Bunlar sana kalıp. Hop. Aga telefon numarası. Atıyorsunuz. Bu. Plus 998-90-599-17-47 Yani numarası olsa ikincisi, eğer bunu soru çıkıyorsa, köpçülüğe de yaptı mı? Bazı numaralı o çıkıyor yaptı. 91'li, 487-04-02 04-02, yani araba çıkıyorsa, bakıyorsa, çıralıyım ben artık. Hazır, bana onların ne? Bir kator artık koysayken, bu ne olaydı misal? Bunlarımız kestim şu işilke. Bunlarım kestim şu işilke. Neç bunlar bunlar? Bunlar 350 misal, monolar 300 misal haberimiz. Bu işilkeler mi? Bu işilkeler 400 misal, narimiz 350 misal. Hı hı. Aynı ezberken, şunu görsat belli, şu akarlarımız. Hoş. Hop. Bunlar, boy 2 yu. Bak. Ne yani? Madem boşaydı. Aha, boşaydı. Boşaydı mı? Bu yapı ligi bu olur. Hiç bunu yapsak ya bunu. Bunlardan ki 1200 mi karışmıyorsa oku 1.5 milyon. Rengi de bab nimas bor ekan da? Ha, o'zgalar. Oku 100 milyon qimmatroq kraskalar. Ha, tushunali. Bunuz aka, dastavka xizmatini bir qator aytib o'tsiz, obunachilarga. Qanaqa? Anjon shahriga bo'ylar, dastavkasi bepul. Bepul. Chekaro yillar yuqumi kelishamiz shaharlar bor. Viloyatlarga yoki Qirg'izistonlarga bor yo'llar. Kelishlar. Kelishlar, ha, rahmat. Tushunali. Bor, mashinalar. Xo'p. Xullas mana, shu suri tomon kanalda video qildik. Mana sog' bo'lib salomatlar. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. O'zingizlar bepul doim biz sizlar bilan. Yana nimalar narx kerak bo'lsa, bemalol aytib o'tasizlar.